Gao Zhiqiang Sunzining harbiy ishlar dasturidan zodi neymilarni o'rgandi? Hozir davlatimiz eng mo'duvgan televiziya teatri Guangbiao Boran Chapqon degan televiziya teatri qarsak, buningdagi bosh personaj bu Lauda Gao Zhiqiang Sunzining harbiy ishlar dasturini o'qib, nurg'un taktikalarni o'rganib, amaliy turmushda ishlatdi. Yani bu eng dastlab Gao Zhiqiang bir yoymida odatda bir beliq setayotgan vaqtida bu saqchi Enshi Enjingwan buni o'tilib nurg'un yordamlarni qildi. Dal shu vaqtda buniki bu turmuşda nayet bir biyaram bulduğun azaplanğanlığını bilgendan keyin sen muşu turmuş çemberiginden chiqib ketmoqchi bo'lsang, shu yoymchilar to'pida töven disondan yuqori qatlamga o'tib, yaxshiroq bir turmushga tushmoqchi bo'lsang, chuqur kitob o'qigin. Uningdan boshqa yo'l yo'q deb, buningga qarsanglar 4 klassik asarni 3 parchalik haqida qissa, Qizra vaqti kuchuyuşan kendi Sunzining harbiy ishlar dasturi degan shu klassik kitoblarni yozib berdi. Shuning uchun bu Enshino degan gapni nayet yoqtirib anglaydan deganni qildi. Shu yozgan kitoblarning hammasini berib setvelib, tarixning beshi qo'yib, nayet astoydillik bilan o'qiydi ham tadqiq turib, jeshib turib tushundu. Yani gerçi mesleğin nurg'un yaxshi kitoblarni tavsiya qilib bersam, setib olmagan, o'qimaganing bilan, meni ko'rincha o'qimaganing bilan, bu hatto keyin cho'ng Lauda bo'lgandan keyin bu davomli o'qiydi. Qarsanglaylik bir ko'rinish var, o'zining bir ayrim bu shansi kirpayda kitobdan xotir yozayotgan Sunzining harbiy ishlar dasturidan. Endi Gao Zhiqiang bu Sunzining harbiy ishlar dasturidan eng ko'p ishlatilgan birinchisi Guidao. Yani Sunzining harbiy ishlar dasturining birinchi jildida, birinchi bobida 13 kitob birini ko'rsatgan, ya'ni 12 xil rangvozlik. Eng dastlab yo'lbosning ayvisidan tulki ko'ranlabdi degandek bir ma'no bor. Endi bu qarsak başta Enshi bilan Lishan birlikda kelib bu yerda Gao Zhiqiangga yordam qilgan vaqtda bu Tangshao'ga qilib ya nayet yo'lsizlik qildi bizga degan Gongshan juni qandaq narsa kerak, bunga olmadi. U deb yo'lsizlik qilib turganda Lishan asla kelib qulug'iga shaharimizning muavin boshlig'ining familiyasi An Ma'mun Enshi o'zini bilib ish qilgan degan darhol vaziyat o'zgardi bu yerda. Hamda bu yerda Gao Zhiqiang buni ko'rib deb bir narsalarni his qilib qoldi. Shundan keyin qismini qarsanglar bu yerda Gao Zhiqiang Enjingwan bilan birlikda lag'baya o'ltirib, ma'lum bir diloni jipchiga andaqga, men andaq mishmish paranglarni oldim bu deb bagash. Lekin amaliyotda bu Gao Zhiqiang shu bozor kishilarga o'zining bu Enshi bilan yaqin ekanligini bildirib qo'ydi-da ko'zdi. Shuning bilan shu butun bozorda hamma xalqning og'zidagi Shaochang Chang'ı o'zgarib ketdi. Shuna qo'y qarsanglar. Endi Sunzining harbiy ishlar dasturiga 5-tadbir to'plandan to'g'ash o'g'irlash. Yani qancha qalayimqon qilsang, qancha qaymoqtirsan, ish shuncha rostak tuyg'u birdi. Yani suni leytib beliq tutqu bo'ldi. Bu vaqtda Gao Zhiqiang aslida bu yergan cho'ng Lauda Shujangning hech qanday raqibi bo'lolmaydi. Buning raqibi emas. Lekin bu Huang Suisuyni dastak qilib, ma'lum rejim uchun tutib bu yerda Shujangni qattiq qo'rqatdi. Buni qattiq qaymoqtirib qo'ydi, rost o'xshaydi, degizib qo'ydi. Yani buni ulatlar dushmanining eng yaxshi do'stim deb Huang Suisuyning yangidan turmudan chiqqan eri kim u? Lao Moni azroq başda nayet mehribonlik etdi. Bu yer bu Lao Monining qul orqali bu Shujangni o'ldiryapti. Amal qilsaqchi bu nayet pakisda bu yerga hech qanday jipish qoldirmaydi. Qaranglar, bir oddiy bir beliqchi endi katta bir savsovda qiltaq cho'p ketdi bu. Bunun hemmisi şu Sunzining harbiy ishlar dasturi, şu klassik asarlardan o'rgangan tadbirlarni ishlatdi. Undaqda mana Sunzining Uyg'urcha kitobi hem davlat tilidagi Sunzining harbiy ishlar dasturining to'liq nusxasi lozimlar. Sizdan finsiz uchun kirganlar soni nihoyat cheklik, shu yerdan setib olasizlar. Undaqda bu Gao Zhiqiang yana 3 parchalik haqida qissadan nimalarni o'rgandi? O'zini kimlarga taqlid qildi? Davomi qiziqsanglar, meni qo'shib olishni unutmanglar. Rahmat.